axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida kadastr sohasi bo'yicha fuqarolardan tushgan savollarga javob qaytarish maqsadida kadastr agentligi tomonidan brifing o'tkazildi ko'chmas mulkimning kadastr hujjatlari bor notarius orqali bir qismini oldi sotdi qilyapman qolgan qismi o'zimda qolmoqda ana shu qolgan qismi davlat ro'yxatidan qayta o'tkazilishi shartmi ha bunday holatda qayta davlat ro'yxatidan o'tkaziladi buning uchun qolgan qismi birinchi navbatda qayta kadastr hujjati e, rasmiylashtiriladi va undan keyin davlat ro'yxatidan o'tkaziladi ushbu xizmatlar uchun e, davlat xizmatlari markaziga murojaat qilinadi bu holatda qayta kadastr pasportini shakllantirganlik uchun to'lov amalga oshirilmaydi bizning 15 besh sotix hovli uyimiz bor uy otamning nomida otam esa olamdan o'tganlar aka ukalar shuni bo'lib olmoqchimiz qayerga murojaat qilishimiz kerak debdilar bu ham ancha dolzarb masala hisoblanadi bu meros masalasi birinchi galda birinchi qadam ushbu sharoitda demak notarial idoralarga murojaat qilinadi va u yerda meros ishi ochiladi notarial idora o'zi avtomatik tarzda kadastr idoralariga ariza beradi ya'ni ko'chmas mulkni xatlovdan o'tkazish va qismlarga bo'lish bo'yicha kadastr idoralari tomonidan ko'chmas mulk xatlovdan o'tkazilib qismlarga bo'lingandan keyin qayta rasmiylashtiriladi va davlat ro'yxatidan o'tkaziladi demak notarial idoralarga murojaat qilish kerak bo'ladi keyingi savol ko'chmas mulkka bo'lgan har qanday huquq vujudga kelgandan so'ng qancha muddatda davlat ro'yxatidan o'tkazilishi kerak debdilar ushbu masala ham muammoli va yurtdoshlarimiz bilib qo'ygani maqsadga muvofiq ko'chmas mulkka bo'lgan har qanday huquq vujudga kelganidan bir oy muddatda davlat ro'yxatidan o'tkazilishi zarur agarda ushbu muddat buziladigan bo'lsa o'z o'rnida javobgarlikka tortilishga sabab bo'lib qoladi